Hoji o'zbekcha gapirgan. Alo, yangilik bor degan ekansiz, qiziqyapmiz, Shifu. Nima u yangilik? Yangilikmi? Ketdik bu yoqqa. Sharabara qanaqa ketyapti? Chotki, shef. Instagram, Chotki. Telegram. Voy, unaqasi bo'lmagan. Yaxshi, yaxshi. Odamlar maza qilyapti. Da, Xalq foydalanyapti. da. Endi yana ham ko'proq odam foydalanishi kerak. Qanday? Viloyatdan ochish imkoniyatini bermoqchiman. Qanday qilib? Franshiza orqali. Ha, nima u? Tupoy. Iru, Shifu, bu franshiza degani tayyor biznesni ijaraga olib ishlatish ekan. Sota qo'za, buni tarjimasini so'ramadim. Buni hamma biladi-ku. Esingda bo'lsa, biz proyektimizni boshlagan paytda nima ish qilgan edik? Har bitta viloyatga Instagram profil ochganmiz sharabara deb. Endi o'sha akkauntlarni o'zini egasiga topshiradigan vaqt yetib keldi. Yomon galavasizni, demak siz franshizani berasiz, ular to'lovini qiladi, keyin Toshkentga olib kelasiz. Bir oy davomida shaxsan o'zingiz Telegramda ham, Instagramda ham amaliy hamda nazariy, Mablag'larga emas, nazariy nazariy o'rgatasiz. ishlashni o'rgataman. Endi bir oyga kelib qo'ydi-yu ular. Yotoq joyi bilan ovqatini ham qilib berasiz. Muammosi yo'q. Tezroq kelsa ayting. Endi qaysi viloyat kelishi mani qo'limda emas. Kim keladi? Qaysi birling? Farg'onami, Andijonmi, Samarqand, Buxoro? Tezroq telefon qilinglar, kelinglar. Endi qara, qaysi viloyat birinchi bo'lib kelsa, o'sha bilan gaplashamiz, yana daskanalni tushuntiramiz. San bo'lsa harakatni bos. Qaysi birini bosay? Buni? Harakatni bos. Kel. Kel. 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라.